Assalomu alaykum, hurmatli chorvadorlar. Dushanba kuni mana ishni boshladik. Bismillah deb himoyalangan yog' qoramollar uchun sutda yog'ligini oshirib beradi, qoramollarni issiq sovuqda yaxshi ushlaydi. Reviva turgandan keyin sigirlarga beriladigan energetik. Sigirlar tez oyoqqa turg'izadi, sutga tez kirib ketishiga yordam beradi. Transnutrition premixlari har xil turdagi sigirlar, buzoqlar uchun. Buzoqlar uchun Blue Spray for Blue quruq sutimizda 1 litri 7-8 litr sut bo'ladi. Sigir sutidan ancha foydali, ichida prebiotiklari bor. Buzoqlar uchun Germaniyada ishlab chiqarilgan Milk Appetito 100 gramm beriladi yoki yem tayyorlab bersa bo'ladi. Undan tashqari skladimizda ko'p mahsulotlarimiz bor. Rapsovый shrot FP. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Mana hozir Toshkent viloyatiga quruq sut moddasi bilan rapsovый shrotimiz FP brend ostida yuboryapmiz. Kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar.